Allohning cheksiz qudratini qarangki, 2 soat, 3 soat oldin dunyoga nur sochib turgan 14 kechalik oy bir pasda o'z nuridan ma'lum bir muddatga ayrildi. Biz Allohning bunday mo'jizalarini ko'rganimizda ibrat olishimiz kerak. Allohning qudrati cheksizligini, azobi qattiqligini, rahmati kengligini eslab Alloh taologa, mehribon Rabbimizga yolvorib duolar qilishimiz kerak. Tavba tazarrular qilishimiz kerak. U qisqagina dunyo hayotini toat ibodatlar bilan, solih amallar bilan g'animat bilib qolishimiz kerak. Ey Alloh, mana o'zing cheksiz qudratingni ko'rsatyapsan. Bizni seni o'zingga tavba qiladigan bandalaringdan qilgin. Seni o'zingni deb yashaydigan muxlis mo'min insonlardan qilgin. Oxiratda do'zax azobidan o'zing asragin. Jannatingdan mahrum qilmagin. Jannatda payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam va boshqa barcha payg'ambarlar bilan va solih insonlar bilan birga bo'lishni nasibi ro'zi aylagin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.